Bugün günde her bir devletin sayı hareketi avvalo insan manfaatları ve Uzbekistan'da ahali farovonligiga qaratilgani bilen ahamiyatlidir. Ve bugünkü suhbatimiz devlet tibbi sug'urtasi bo'ladi. Bu tibbi sug'urta tizimiga o'tishga 2020 yılda dastlabki qadamlar qo'yilganida ve bu borada Sirdaryo viloyati dastlabki hudud sifatida tanlab olinib, bu yerda tajriba sinov sifatida o'tkazildi ve u o'zining qanchalik samarali tizim ekanligini amalda oqladi. Ve bugungi suhbatdoshimiz Ulug'bek Kantimov, mana shu davlat tibbiy sug'urta jamg'armasining ijrochi direktori o'rinbosari bizga mana shu jarayonlarni bosqichma-bosqich amalga oshirilishi va yangi mana qaror qabul qilindi bu borada sentyabr oyida va mana shu qaror bo'yicha yana nimalar o'zgaradi, aholiga qanday qulayliklar yaratib beriladi, bu haqida keng ma'lumot berasiz. Haqiqatda mana o'zingiz hozir boshlab berdingiz mavzuni. Mana shu davlat tibbiy sug'urtasini tizimini joriy etilishi O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2020 yil 12-noyabrdagi 48-90 sonli, ya'ni davlat tibbiy sug'urtasi mexanizmlari Sirdaryo viloyatida joriy etish to'g'risidagi qarorlari bilan joriy etila boshlangan va albatta mana hozir aytib o'tganingizdek, o'sha Sirdaryo viloyatida 3 yil mobaynida o'sha tajriba sinov loyihasi platformasi amalga oshirildi. Bu borada ko'p ishlar amalga oshirildi. Bu borada ya'ni o'sha butun Sirdaryo viloyati aholisi hamrab olinib, o'sha elektron tizimga kiritildi aholi. Shu bilan birgalikda birlamchi, ya'ni quyi tizimda oilaviy poliklinikalarda, oilaviy shifokorlik punktlarida hamda ko'p tarmoqli poliklinikalarda tibbiyot brigadalari tashkil etildi. Ya'ni o'sha tashkil etilgan tibbiyot brigadalari yordamida aholi to'liq qamrab olinib, ularni salomatligi yo'lida ancha ishlar amalga oshirildi. Ya'ni profilaktik ko'riklar, skrining tekshiruvlari amalga oshirildi. Shu bilan birgalikda bu yo'nalishlar bilan birgalikda tibbiyot muassasalarida kompyuter va texnikalar bilan ta'minlanish yo'lga qo'yilib amalga oshirildi. Bu bilan tibbiyot xodimlari bilim va saviyalarini oshirishga qaratilgan choralar ko'rib borildi. Shuning natijasida 2000 joriy yilni 5-sentyabr kuni O'zbekiston Respublikasi prezidentini davlat tibbiy sug'urtasi mexanizmlarini joriy etish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorlar imzolandi va ushbu qaror bilan davlat tomonidan kafolatlangan bepul tibbiy xizmatlarni tizimini joriy etish hamda davlat tibbiy sug'urtasi orqali aholiga moliyaviy yengillik yaratish choralari ko'rildi. O'sha davlat budjet mablag'lari hisobidan davlat tibbiy sug'urtasi jamg'armasi orqali qoplab berilishi tizimi yo'lga qo'yildi. Bundan tashqari oilaviy shifokorlarni elektron retsepti asosida aholiga bepul dori vositalari berish tizimi yo'lga qo'yilib, dori vositalarini qoplab berish jamg'arma tomonidan amalga oshirilishi ko'rila boshlandi. Endi mana shu joyda bir to'xtab tursangiz. Aholi bepul dorilarni qaysi qatlamlarga beriladigan bo'ldi va uni qanday qilib oladi aholi? Masalan, hammani qiziqtirayotgan savol shu. Umuman aholi kafolatlangan tibbiy xizmatni o'sha qay tartibda oladi? Ushbu qarorga muvofiq 2024 yil 1 oktyabrdan boshlab Toshkent shahri va Sirdaryo viloyatida tibbiy sug'urtasi mexanizmlari joriy etila boshlanib, ushbu qarorga asosan aholining bepul tibbiy xizmatlardan foydalanish birinchi navbatda o'zini yashash joyidagi oilaviy poliklinikasiga, ya'ni oilaviy shifokoriga murojaat etish orqali mana shu talab qo'yildi. Ya'ni o'sha oilaviy shifokoriga murojaat etadi va oilaviy shifokor tomonidan bemorda o'tkazilgan o'sha profilaktik yoki skrining tekshiruvlari natijasida aniqlangan kasalligi asosida oilaviy shifokor elektron retsept shakllantiriladi va o'sha elektron retsept asosida dori vositalarini oladi. U dori vositalar davlat tibbiy sug'urtasi jamg'armasi tomonidan qoplab beriladi dorixonalarga. Dorixonaga tushirib beriladi hisob raqami. Endi shu qarorda bitta joy borki, demak, davlat soliq to'lovchilar, masalan, jismoniy bo'ladimi, yuridik shaxslarmi yoki O'zbekiston norezidentlari bo'ladimi, soliq to'lovchilari O'zbekistonga. Bular o'sha siz aytgan paketdan, ya'ni tibbiy paketdan foydalanishlari mumkin degan. Lekin soliq to'lamayotganlar nima bo'ladi unda? Soliq to'lamayotgan fuqarolar ham bor-ku. Endi mana shu tizim joriy qilinibdiki, ya'ni ertaga
ettiğe. Maşın soluk tolumaydı gen. Yani onu ailesi de. Ailesi de bir soluk tolumuşçısı var o. Doğru. Yani ailesi de onu soluk tolumuşçısı var. O şey ailesi de soluk tolumuşçısının hesabıdan bu carayın amalga aşırı varladı. 2024'de iki de hudut. Yani Sırdarya, Taşkent. Ondan ki yani altı de hudut. 2026 yılı geçe hemen hudutla utadı. 2026 yılı yakınıya kadar barca hududumuz, barca hududlarda, Respublikamız barca hududlarda manşu tibbi sigorta tizimi joriy qilinadi. Ungacha tayyorgarlik ketyapti. Hozir o'sha kompyuterlar, zamonaviy Wi-Fi tizimlari o'rnatish, tezkor internet, bular hammasi o'sha kerak. Xuddi shunaqa. Mana masalan, har bir insonning pasportini yaratish, o'sha sog'lig'i haqidagi bular juda katta jarayon. Bunga qo'shimcha bir xodimlar jalb qilinadimi yana? Endi mana to'g'ri, juda bir to'g'ri ko'tardingiz bu masalani. Mana shu prezident qarorlari bilan 25-1 martdan boshlab sog'liqni saqlash axborot tizimi yaratiladi. Yagona sog'liqni saqlash axborot tizimi yaratiladi va boshqa bu sog'liqni saqlash tizimidagi o'sha axborot tizimini yaratilishida boshqa muassasa vazirliklar, boshqa hokimliklar va boshqa tashkilotlar orqali ma'lumotlar olish imkoniyati yaratiladi. Ya'ni integratsiya yaratiladi. Ya'ni shunda mana har bir tibbiyot muassasasiga murojaat etgan fuqaroni to'g'risidagi ma'lumotlar, ya'ni o'sha elektron bazasida tibbiyot tashkilotini barcha mana shu barcha siz tizim joriy etilib borilayotgan o'sha barcha tibbiyot tashkilotlarida aholi to'g'risidagi ma'lumotlar bazasi yaratilib, ma'lumotlarga ega bo'ladi. Endi mana qarorda yana bir narsaga urg'u berilganki, aholining o'zi ham sog'lom turmush kechirishi. Ya'ni u qarab turish kerak emas, ey, men davlat davolab oladi baribir degan bir g'oya bo'lish kerak emas-da. U harakat qilish kerak, jismoniy faollikni oshirish kerak, zararli odatlardan voz kechish kerak-da, o'sha normal hayotga qadam qo'yish kerak. Bu ham o'sha tizimni yengillashtiradi-da. Hamma kasallarga balki yetmasligi mumkindir. Qaysidir bir kasalliklar borki, ularni davolash juda qimmatga tushib ketadi. Xuddi shunaqa. U tibbiy sug'urta mablag'lari yetmaydi unga. Mana to'g'ri, juda bir masala, to'g'ri masalani gapirdingiz. Mana yurtboshimiz ham mana shu har bir o'tkazilgan mana o'zlarining yig'ilishlarida ham o'sha sog'liqni saqlashga oid mavzu to'g'ri kelganda har doim aytadilarki, kasallik nima emas, bizlar kasallikni davolashda emas, kasallikni oldini olishga asosiy e'tiborni qaratishimiz kerak. Va shunga ko'ra profilaktik mana hududlarda, o'sha tibbiyot muassasalarida, tashkilotlarda aholi orasidagi birinchidan profilaktik ko'riklar, ya'ni tibbiyot tashkilotlari, tibbiyot muassasalari, tibbiyot xodimlari tomonidan amalga oshiriladigan o'sha profilaktik ko'riklar, skrining tekshiruvlari deydigan bo'lsak, bundan tashqari sog'liqni saqlash tizimida aholi salomatligini yanada oshirishga, yanada salomatligini tiklashga, salomatligini saqlashga qaratilgan o'sha turmush tarzlari, sog'lom turmush tarzi tamoyillarga rioya etilishi, aholining to'g'ri ovqatlanish tamoyillariga o'sha rioya etilishi choralari ham ko'rilib boryapti. Hattoki qaror bilan mana shu hurmatli prezidentimizni mana shu mazkur mana shu qarorlari bilan belgilab, ya'ni har ikkala tomonga ham, aholiga ham, sog'liqni saqlash tashkilotiga ham ma'lum bir talablar qo'yildiki, ya'ni bitim tuziladi aholi bilan o'sha, ya'ni o'sha bitimlarda sog'liqni saqlash tashkilotiga yoki o'sha tibbiyot xodimiga qandoq talablar belgilangan bo'lsa, bunda o'sha bitim bilan aholiga ham ma'lum bir vazifalar, ma'lum bir talablar qo'yiladi. Ya'ni mana shu talablardan bittasi o'zini oilaviy o'sha shifokorga yoki o'zini tibbiyot o'sha yashash tibbiyot brigadasiga, yashash joyidagi tibbiyot brigadasiga o'sha o'z belgilangan muddatlarda borib murojaat etib turishi bilan birgalikda, ya'ni undan tashqari o'sha shifokorlar, tibbiyot xodimlari tomonidan berilgan, ya'ni mana hozir aytayotgan sog'lom turmush tarziga rioya etilishi, zararli odatlardan voz kechish, sport bilan shug'ullanish kabi o'sha vazifalar belgilab qo'yilgan. Mana endi fuqaro kelgandan keyin avvalo o'sha elektron poliklinikaning elektron tizimiga kiradi. Elektron navbat oladi. Qaysi shifokorga kirishi ma'lum bo'ladi. Undan oldin o'sha med ko'rikdan o'tadi, ya'ni o'sha sanitar profilaktik ko'riklardan o'tadi. Tarozida tortib, uni vaznini o'lchab va hammasi bir mexanizm ishlab chiqilgan, uni Sirdaryoda ko'rdim. Shunaqa. Endi mana tor doiradagi mutaxassislar bor. Ularni o'sha ishi yengillashdi. Shuni hisobiga mana qancha ularni vaqti tejaladi, malakali shifokorning ko'rigidan o'tadi va undan keyin tibbiy retsept tuziladi.
Xuddi shunday. Mana reseptga keldik. Resept bilan bordi-da u aptekaga o'sha reseptni to'liq ola oladi, shundaymi? Xuddi shunaqa. Mexanizm shunday ishlaydi. Mexanizm ya'ni o'sha fuqaro o'zini yashash joyi bo'yicha poliklinikasiga murojaat etib, tibbiyot o'sha tibbiyot brigadasi deymiz, ya'ni tashkil qilingan o'sha tibbiyot brigadasi a'zolariga, ya'ni uchrashib, murojaat etib, oilaviy shifokori ko'rigidan o'tadi. Ya'ni oilaviy shifokori buni to'liq o'sha tegishli laborator, tegishli diagnostik instrumentlar tekshiruvlardan o'tkaziladi. Va unda biron bir kasallik aniqlanadigan bo'lsa, albatta mana hozir aytganingizda elektron retsept shakllantiriladi. Ya'ni hech qanaqa qog'oz hujjatlar rol bo'lmaydi. Bunda ya'ni elektron o'sha axborot tizimida. Shu aptekada ham ko'rinadimi? Xuddi mana shu elektron retsept aptekada ham ko'rinadi. Ya'ni integratsiyalar. Endi bu shunaq tizimda shunaqa bo'ladiki, ya'ni bu qandoq aptekalar, qandoq dorixonalar, ya'ni o'sha davlat tibbiy sug'urtasi jamg'armasi bilan shartnoma qiladi dorixonalar. Shartnoma qilganda mana shu axborot integratsiyasi ham yo'lga qo'yiladi shu bilan birgalikda. Ya'ni oilaviy shifokorga boryapti fuqaro, oilaviy shifokorni yo'llanmasi o'sha elektron retsept asosida, retsepti elektron shakl ravishda yuboriladi dorixonaga. Va shu bilan birga fuqaroni telefoniga SMS raqami beriladi. Ya'ni shaffoflik yaratilish uchun siz oilaviy shifokor o'sha ko'rigida bo'lib, sizga mana shu dori nomi yoziladi i raqam beriladi, raqam belgilanadi. O'zini yashash hududidagi, ya'ni mana shu muassasaga yaqin dorixona bilan bo'ladi. Dorixonada ham bo'ladi bu ma'lumot. Lekin yanada ham ya'ni shaffoflikni har xil naqalar bo'lmasligi uchun fuqaro o'sha telefondagi SMS'ini ko'rsatadi dorixonaga. Ya'ni bu nima bilan? Bu ish yana shaffoflik uchun. To'g'ri, lekin hozir mana odamlarimizda yana bitta e'tiroz paydo bo'ldi, lekin hamma dorilar ham berilmayapti, bir xil dorilar cheklanib qolyapti degan gaplar ham bordi. Mana necha xil dori beriladi va? Xo'p, rahmat. Mana bu ham juda bir to'g'ri masalan to'g'ri mavzuni gapirdingiz. Bugungi kunga qadar 5 tur kasalliklariga 11 turdagi dori vositalari, ya'ni yurak ishemik kasalligi, gipertoniya kasalligi, bronxial astma kasalligi, qandli diabet kasalligi lariga 11 turdagi dori vositalari berilishi yo'lga qo'yilgan edi. Lekin bugungi kunda o'sha mana prezidentimiz qarorlari bilan yana qayta ko'rib chiqilib, 5 tur kasallik emas, ya'ni eng ko'p uchraydigan kasalliklarni bugungi kunga qadar, bugungi kunda uje 20 tur dori vositalari berilishi uje yo'lga qo'yildi. Va asta-sekinlik bilan ushbu dori turlari ko'paytirib boriladi. 40 ta va undan ortiq dori vositalari berilishi ko'zda tutilmoqda. Mana shu yilda. Ular arzon dorilarmi, qimmat dorilarmi? Yo, bu kasallikka xos dorilar. Kasallikka xos, u narxida uni arzonligi yoki qimmatligiga qaraladigan qimmati ham bor, arzoni ham bor. Dorining o'zi arzoni yo'q dori vositalari. Har bir dori ham qimmat. O'sha har bir dorini o'sha kasallik turidan kelib chiqib, o'sha kasalligiga ko'rsatilgan kasallikka standartlarga muvofiq bu belgilanadi bu dorilar. Ya'ni to'g'ri kelgan dori berilayotgani yo'q, o'sha kasallikka muvofiq standartlarga Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan o'sha tasdiqlangan standartlar bilan belgilangan dori vositalari beriladi. Endi o'shalar aptekalarda mavjud bo'ladimi? Mavjud. U ya'ni mana qarang, mana shu dorixonalar bilan o'sha shartnoma tuzilishida, ya'ni majburiy dorilarni, ya'ni o'sha ko'rsatilgan bugungi kunda mana bugungi kunda 20 tur dori deyiladigan bo'lsa, 20 tur dori ham o'sha dorixonada bo'lishi kerak bo'ladi. 20 tur dori vositalari va referent narxlarda, ya'ni eng past narxlarda shular ta'minlash choralari ko'rilib borilyapti. Ya'ni bunda nima deydi? Mana shu kasal fuqaro o'sha unga qo'yilgan tashxisiga ko'ra qayerlargadir ovora bo'lib borish kerak emas. Ya'ni shartnomada mana shu talablar asosida amalga oshiriladi. Fuqaroning o'zi kasal bo'ldi, og'ir kasal bo'ldi, u borib uchradi yoki uydan turib navbat olib harakat qildida respublikadagi katta-katta klinikalarga jo'natildi dedik. Bu tizim qanday ishlaydi endi? Kasalliklarni mana hozir mana tibbiyot brigadasi to'g'risida sal oldinroq gapirib o'tdik. Ya'ni o'sha tibbiyot brigadalari tashkil qilingan bo'lib, o'sha tibbiyot brigadalarining patronaj xizmatlari yo'lga qo'yilgan. Ya'ni o'sha yotoqli kasalliklarni joyida o'sha patronaj o'sha tib a'zolari patronaj hamshiralar tomonidan o'sha yotoqli kasallar aniqlanadi. Ya'ni o'sha yotoqli kasalliklarini bularni oilaviy shifokorlarni o'sha ya'ni shifokorlarning ko'riklari tashkil etilib, o'shalar tomonidan ko'rilib, kerak bo'lsa
yo'llanma orqali, o'sha elektron yo'llanma orqali bularni shifoxonalarga to'g'ridan-to'g'ri fuqaroda hech qanaqa cheklanishlar, hech qanaqa qanaqadir majburiyatlar bo'lmaydi, ovoragarchilik, ortiqcha ovoragarchiliklar bo'lmaydi. Ya'ni o'shalarni oldini olish maqsadida oilaviy shifokor tomonidan elektron retsept, elektron yo'llanma shakllantiriladi va o'sha tegishli kasalligi bo'yicha tegishli muassasada tibbiyot muassasasiga yo'naltiriladi. Ya'ni fuqaro to'g'ridan-to'g'ri borib, o'sha tibbiyot muassasasida statsionar davolanishni olishga sharoitlar yaratilyapti. Endi u yerda dori-darmon masalasi qanday bo'ladi? Ya'ni mana kafolatlangan paket o'sha byudjet, davlat byudjetlar mablag'lari hisobidan o'sha kafolatlangan paket darajasidagi o'sha tibbiy xizmatlar va dori vositalari deganda, o'sha oilaviy shifokorning elektron yo'llanmasi o'sha fuqaroniga ko'rsatiladigan tibbiy xizmatlar va dori vositalarini bepul olish huquqini beryapti. Mana tizim shu tizimligi shunda nimaga bu yerda aytib o'tilyaptiki, oilaviy shifokorga murojaat etishi fuqaroni deyilayotgani shu ham shuki u mana shu oilaviy shifokoriga borish orqali oilaviy shifokorni elektron o'sha yo'llanmasi orqali mana shu yo'llanma uni bepul o'sha tibbiy yordam olishiga va dori vositalari bilan ta'minlanishiga huquqiga ega bo'ladi. Endi mana davlat tomonidan juda katta mablag'lar yo'naltirilyapti shu sohaga. Dorilar olib berilyapti yoki o'sha shifokorlarni oylik maoshlariga qo'shimchalar berilyapti. Xo'p, bu tizimni qanday qilib nazorat qilib bo'ladi? Umuman shifoxonalar ko'p, poliklinikalar ko'p, kasallar ham kam emas. Prezident qarorlari bilan mana shu belgilab berildiki, Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan o'sha kasalliklarni to'g'ri nazoratini olib borish, ularga ko'rsatilayotgan tibbiy yordamlarni qay darajadaligini bilishni choralarni to'g'ri yo'lga qo'yish uchun Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan davolashning o'sha standartlari, ya'ni klinik protokollar va standartlar qayta o'rganib chiqilyapti, qayta ko'rib chiqilyapti. Ya'ni har bir kasallik bo'yicha ularni o'sha ularda o'tkaziladigan tekshiruvlar, ularda o'tkaziladigan davo, ularda o'tkaziladigan ta'minlanadigan dori vositalari barchasi o'rganib chiqilish vazifasi belgilab berildi mana qaror bilan. Davlat tibbiy sug'urtasi jamg'armasiga esa o'sha aholiga ko'rsatilayotgan yordamning, ya'ni Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan o'sha ishlab chiqarilgan standart va klinik protokollarga mosligini sifatini o'rganadi va shu orqali o'sha ko'rsatilganligi bo'yicha moliyalashtirish amalga oshiriladi. Demak, bu yerda aholi ham ishtirok etadi. Ya'ni yo'q, aholi bu yerda aholiga ishtirok etmaydi. Aholiga ko'rsatilgan tibbiy yordam qarang, Sog'liqni saqlash vazirligi aholi kasal, Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan ishlab chiqarilgan o'sha klinik protokollar ishlab chiqarilgan har bir kasallik bo'yicha, ya'ni o'sha standart va klinik protokollarga muvofiq tibbiyot xodimi tibbiy yordam ko'rsatadi. Uni o'sha ko'rsatgan tibbiy yordamini klinik standartlar va klinik protokollarga mosligini davlat tibbiy sug'urtasi jamg'armasi o'rganadi. O'rganadi buni. O'rganib, qani bu aholiga tibbiy yordam o'sha tasdiqlangan standartlarga muvofiq o'tkazilganmi? Va shundan keyingina moliyalash amalga oshiriladi. Bu bilan bu nima uchun qilinyapti? Bu shu orqali aholiga ko'rsatiladigan tibbiy yordam sifati va samaradorligi oshiriladi. Ya'ni aholi olayotgan tibbiy yordamni tibbiyot xodimi bilib turadi. Men bunga tibbiy yordam ko'rsatyapman. Men bunga dori vositasini tayinlayapman. Mani orqamda davlat tibbiy sug'urtasi jamg'armasi turibdi. Ertaga u nazorat qiladi va meni tibbiy yordamga qarab menga pul to'laydi, menga haq to'laydi. Endi baribir jamoatchilik nazorat muhimda bu yerda. Xo'p, sizlar nazorat qilasizlar, jamg'arma nazorat qiladi, vazirlik Sog'liqni saqlash vazirligi nazorat qiladi. Lekin baribir aholi jamoatchilik nazorati, ya'ni deputatlar bo'ladimi, shu aholimi chiqib o'sha mana oddiy qilib aytganda bitta like bosib olish kerakda. Shu bo'lsa 5ta yulduzmi, 4ta yulduzmi shuni bosib olsa u qoniqqan bo'ladi-da. Shu men shu tibbiy xizmatdan qoniqdim deb mana shunday bir abratni effektni yo'lga qo'yish kerakmikin balkim. Ya'ni aholi ham ishtirok etish kerakda bu nazorat. Rahmat sizga. Mana endi mana aholini, ya'ni qarang, shunda mana elektron tizim deganda mana hozir boshida aytib o'tdik. Ya'ni ma'lumotlar, barcha ma'lumotlar elektron bazasi, elektron mana tibbiyot to'g'risida, ya'ni fuqaro to'g'risidagi o'sha uni olgan tibbiy yordam to'g'risidagi
tibbiy yordam to'g'risidagi ma'lumotlarni olish huquqiga ega bo'ladi. Shunaqa tizim yaratilibdi. Ya'ni elektron poliklinika, elektron shifoxona tizimi joriy etilibdi. Ya'ni fuqaro unga ko'rsatilgan tibbiy yordamning qay darajada olganligi to'g'risidagi ma'lumotga ega bo'ladi. Qay darajada u mamnun? Qay darajada mamnunligi u o'sha fuqaro ya'ni mana hozir aytganingiz o'sha like deganingiz fuqaro o'zi ko'rib turadi. Qani menga ko'rsatilgan tibbiy yordam, mana ko'rdi tibbiy yordam ko'rsatildi. U shu orqali shu bilan tanishadi va o'zida u narsani o'zida ko'rib turadi-ku. Haqiqatda deydi, men borganimda mana bunday ahvol dedim dedi. Lekin ko'rsatilgan tibbiy yordamdan keyin haqiqatda mana men o'qib olayotgan ma'lumotimga mos ravishda deb o'sha saytgan like'ini bosadi, belgilaydi. Bunday yaxshi. Bunday yaxshi. Eng zo'r tizim shu deb baba. Jamoatchilik nazorati har bir sohada muhim. Albatta, albatta. Xo'p, sizga samimiy suhbat uchun katta rahmat aytamiz. Bu mavzu juda ham keng. Buni bitta suhbat orqali buni to'liq ochib bera olmaymiz. Albatta mana jarayonlar boshlandi, ishga tushdi. Endi shu joylardan tayinlangan lavhalar orqali yana ham kengroq ochib berishga harakat qilamiz. Sizga katta rahmat. Katta rahmat sizlarga. Rahmat.